Bitta ishni qiladigan ikkita usta. Ikkovi bir xil ishlaydi, birini topganda baraka bor, ikkinchisida baraka yo'q. Demak, mana u Allohdan taqvo qilyapti. Endi umuman Allohdan taqvo qilmasa ham ish tekis ketyapti-yu desa, buni ati nima edi? Istidroj edi. Falamma nasu ma zukiru bihi. Allohni eslatmasi kelganida, ularga eslatma qilingan narsani unutganlaridan keyin hamma eshiklarni ochib tashladi. Shunday ko'tarib turib chopdi yerga deydi. Qaranglar-da, 1 yil shunaqa gurkirab ketgan o'sha odam. 1 yilda moncha imorat solgan. Moncha mashina olgan. Vo deydi, qaraysiz 2 yildan keyin yo'q-da.